paranı aynen uşbu yerge bolgan hukuku yok. Hukuku yok. Yani bekar boldu. Sud kararı bilen yer ajratish kararı bekar boldu. Viloyat prokuraturası uşbu holatni özü tezkarlık bilen nazarata alıp kanun buzuluş holatlari hakikaten borligini aniqlab yer ajratish kararını haqqi emas deb topishini sorab mana qanoatlantirgan sud ham. Sud ham ishni qonuniy ko'rgan. Sudga ham minnatdorchilik rahmatimizni aytamiz. Biz buning uchun viloyat prokuraturasiga alohida minnatdorchiligimizni bildiramiz. Bunaqangi qilib ko'z bo'yamachilik qilib omborxona va ishlab chiqarish sexlari deb hokimiyatdan qarorni chiqartirib olib xolagan ishini qilishiga bunga davlat ham, qonun ham, qolaversa jamoatchilik nazorati sifatida biz ham qarab turmaymiz. Ishonchli, sifatli, hamyonbop, eng qizig'i muddatli to'lov, nasiya hamda qarzga ham savdo qilishingiz mumkin. Siz izlagan barcha turdagi elektronika vositalari, kompyuterlar, telefonlar, gadjetlar faqat bizda. Samsung dehqon bozori bu to'g'ri tanlov. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Urganch tumanida 7 gektar yer maydoni ajratilgan qaror to'g'risida bizani obunachilarimiz, kuzatuvchilarimiz dim yaxshi biladi. Aynan shu 7 gektar yer ajratilgan qarorni bir qismi Urganch tumani Qumrot mahallasi hududuna ko'chirilgan edi. 3,5 ming kvadrat metr qilib bo'lib ko'chirilgan edi. Aynı siz hazır görüp durgan yerim şu ajratılgan yer maydanını bir kısmı caylaştırılgan idi. Bir yerde yine köp kavatlı, köp hanadanlı turar caylanı yan tamamı yine kat takılıp kazıp alıngan, katlava kazış işlerim kılıngan. Bir yere yine bitonam kuyulgan idi. Xorazm viloyat prokuraturasından hat geldi. Yine müracaata cevap hatı bu viloyat prokurorunun o'rinbosari Melis aka Rahmanov'un nomidan gelipti. Sizning fuqaro Hajiyevning Urganch tumani hokimligi qarorlari bilan ajratilgan yer maydonlari qonunligini o'rganib berishni so'rab yo'llagan murojaatingizga soha mutaxassislari ishtirokida o'rganildi. Aniqlanishicha Urganch tumani hokimining 2019 yil 30-sentyabrdagi 60-60-Q sonli qarori bilan fuqaro Hajiyevga yoshlar kelajagimiz dasturi asos qilinib, omborxona va ishlab chiqarish sexlari kurish uchun jami 7 gektar qishloq xo'jaligida foydalanmaydigan yer maydoni ajratilgan. Mana javob xatida ham yozilyapti 7 gektar masalasi. Ushbu ajratilgan yer maydonini ostidan yuqori bosimli gaz quvuri o'tganligi tufayli boshqa hududga ko'chirish yuzasidan Urganch tuman hokimligi bilan fuqaro Hajiyev kelishuv shartnomasiga muvofiq tuman hokimligi yer uchastkasini boshqa hududga ko'chirib berish majburiyatini olgan. Shu bilan Urganch tuman hokimining 2020 yil 30-martdagi 909-Q sonli qarori bilan Hajiyevga savdo va maishiy xizmat ko'rsatish shoxobchalari qurish uchun 3500 kvadrat metr yer uchastkasi noqonuniy ravishda ajratib berilganligi aniqlanib, tuman prokuraturasi tomonidan qarorni haqqi emas deb topish haqida Urganch tumanlararo ma'muriy sudiga ariza kiritilgan va sudning 2023 yil 4-sentyabrdagi hal qiluv qarori bilan 909-chi sonli, ya'ni 909-Q sonli qarori haqqi emas deb topilgan. Bu nima degani? Aynan siz ko'rib turgan, mana hozir men turgan hududda mana qazilgan, qatlova ishlari qazish ishlari bajarilgan, mana shunchalim nima deydi, rasxod qilib betonlashtirish ishlari qilingan, teyna padushka qilinib, armaturlar ham mana chiqib turibdi bu yerda, undan tashqari mana bloklar ham, betonlar ham kelinib turibdi. Hozir ushbu qilingan ishlarni qilgan fuqaroni aynan ushbu yerga bo'lgan huquqi yo'q. Huquqi yo'q, ya'ni bekar bo'ldi. Sud qarori bilan yer ajratish qarori bekar bo'ldi. Endi keyingi masala, hozir men oldin aytib o'tishim kerak bo'lgan narsa bor. Bizga ushbu holatni o'rganish bo'yicha holat yuzasidan tekshiruv o'tirib, shu qonunga muvofiqlashtirish, ya'ni noqonuniylikni bartaraf etish bo'yicha viloyat prokuraturasiga murojaatnoma shaklida yo'llagan edik. Ham video murojaatnoma, ham yozma ravishda viloyat prokuraturasi ushbu holatni o'zi tezkorlik bilan nazorata olib, qonun buzilish holatlari haqiqatan ham borligini aniqlab, mana sudga da'voriza kiritib yer ajratish qarorini haqqi emas deb topishini so'rab, mana qanoatlantirgan sud ham. Sud ham ishni qonuniy ko'rgan. Sudga ham minnatdorchilik rahmatimizni aytamiz va viloyat prokuraturasiga ham ushbu murojaatimizni chetda qoldirmasdan tezkorlik bilan nazorata olib,
qonunlar icrasının nəzarətini bəcərib, yəni noqanunlikni bərtərəf etiş boyunca əməli yardımını, özünü, küçünü göstərdi. Biz bunun üçün vilayət prokuraturasına əlaqədə minnətdarçılığımızı bildirəmiz. Xəbəriniz bolsa 2022-ci il 29-cu dekabr günü ham mana şu yerdə bu zabor mana temirlisdən orab olingan zaborlarını biz buzduruş jarayonundan sizə göstərtgan edik. Şundan keyin ham yana şu fuqara şu yerdə yana şu qazış işlərini davam qıldırıb mana domga moslaşdırıb mana quruluş işlərini bəcərgan idi. İndi bu kuruluşga ruxsatnomalari mana apızlaram bekar bo'lganligini yozib turibdi. Bu javob xatini yurtdoshlar men o'zim mana ekranga sizlarga qo'yib beraman. Video davomida o'zingiz ko'rib kuzatishingiz mumkin. Hali Urganch tumani hududida yer bilan bog'liq bo'lgan noqonuniy holatlar bor. Biz aniqlaganimiz, biz bilmaganimiz nechtasi bor. Ushbu holatlar bo'yicha ham biz viloyat prokuraturasiga murojaatnoma shaklida yo'llaganmiz bir nechasini. Ushbu qolgan murojaatlarni ham noqonuniyligi bo'lsa, misol uchun aniqlab turib, shu noqonuniylikni bartaraf etish bo'yicha viloyat prokuraturasidan yana biz murojaatnoma sifatida yordam so'raymiz. Chunki davlat yerlarini talon-toroj qilinishiga biz yo'l qo'ymaymiz. Davlat yerlarini talon-toroj qilishni oldini olish bo'yicha biz barcha kuch-quvvatimizni safarbar qilganmiz ushbu holat bo'yicha misol uchun. Qarang yurtdoshlar, endi keyingi jarayoni nima bo'ladi? Hozir mana shu yerga quyilgan betonlarni buzdirib, yerni o'z holatiga qaytarish bo'yicha yana shu sudga da'vo ariza kiritiladi. Bu albatta muddat talab qilinadi. Sud qarori chiqqandan keyin, ya'ni yerni o'z holatiga qaytarish bo'yicha sud qarori chiqilgandan keyin, hozirda mana shu men turgan joyga quyilgan betonlar bu yerdan buzib olib tashalib, yer yana tuproq bilan ko'milib, yer yana oldingi holatiga qaytarilishi kerak. Demak, bu yerda shu qarori bekor bo'lgan fuqaro qurilish qilish maqsadida ish rejalashtirdimi? Qurilish boshqarmasi unga shu paytida ruxsat berganmidi? Bergan edi. Demak, bu yerda qurilish qilish mumkinmi ekan? Mumkin ekan. Yerni o'z holatiga qaytargandan keyin biz davlatni bir qarish yeridan unumli foydalanishimiz kerak. Ya'ni bu yerni auksiyona qo'yib chiqarib sotish kerakdan davlata pul tushirish kerak. Byudjetga pul tushirish kerak. Kimning puli bo'ladigan bo'lsa, auksionda ochiq elektron savdo platformada o'zini belgilangan stavka summalarini chiqib, yutib olib, bemalol qurilishga bo'lgan ruxsatnomalarini olib, tegishli tashkilotlar bilan kelishilgan holda qurilishini qilishi mumkin bo'ladi. Lekin bunaqangi qilib ko'z bo'yamachilik qilib omborxona va ishlab chiqarish sexlari deb hokimiyatdan qarorni chiqartirib olib xolagan ishini qilishiga bunga davlat ham qonun ham qolaversa jamoatchilik nazorati sifatida biz ham qarab turmaymiz. Albatta biz buni o'rganamiz. Huquqiy ta'sir chorasini ko'rish bo'yicha tegishli organlarga murojaat qilamiz, hujjatlarini ham beramiz. Uni o'zlari o'rganishadida mana hozirgi holata o'xshab yer ajratish bilan bog'liq bo'lgan mana hokimning qarorini bekor qildirishadi. Qolgan yurtdoshlarimizdan ham iltimos qilib qolaman, sizlardan shu noqonuniy ishlarni qilishdan o'zingizni tiying. Ayniqsa shunga o'xshagan mana noqonuniy qurilishlarni qilishdan o'zingizni tiying. Yurtdoshlar, huquqlaringizni qonunlar bilan himoya qiling. Qonun doirasida jamoasi har doim sizlar bilan. Bizni kuzatishda davom qiling. Rahmat e'tiboringiz uchun.